Aka shu esim tanigan beri kurashtirardi aka. Kurashgansiz. Ha, endi masalan zalga bormagandirman, lekin ko'chada kimni agar kurashga qiziqayotgan bo'lsa, ishlab olib olishtirardi to'xtab. Uyga olib kelib, Kurashtirib kelgan. Ha, shu gilam tashlatib, shunga tindirmay olishtirib o'tardi. Go'dakligimizda masalan opam bor, momo olishtirardi. To'ylarga kurashtirgan. Otamga, meni otam shunday inson edi, dunyo qilgan inson emas edi aka. Lekin faqat bizdan bitta narsani iltimos qilardi: kurashinglar, g'ayratinglar derdi. Shu otamni bergan motivatsiyasi bilan, otamni bergan shu duosi bilan, mana shu Xudoga shukur, to'g'ri, ba'zi birlardan kam bo'lgandirmiz, ba'zi birlardan ziyod, lekin men o'zimni fikrim, Xudoga shukur, shuncha xalqimiz shuncha ardoqlab, shuncha baliqchilik qilib, shuncha duo qilyapti, har biri Allohdan va ota onamdan deb o'ylayman. Albatta. Xudo xohlasa, yana ham uzoq yillar muxlislarimiz uchun kurashasiz. Inshaalloh. O'zbekiston.